Cherry Tiggo 5X bu Xitoylik avtomobil ishlab chiqaruvchi Cherry kompaniyasi tomonidan Tiggo Crossover mahsulotlari seriyasi ostida ishlab chiqarilgan subkompakt crossover mashinasi hisoblanadi. Bu model, shuningdek, Cherry Tiggo E deb nomlangan o'zining elektr variantini ishlab chiqardi va platformani 2019-yilda keyinroq taqdim etilgan Cowin Shovjet bilan baham ko'rdi. Cherry Tiggo 5X 2014-yilga Cherry Concept Beta Concept Car'ning ishlab chiqarilgan versiyasi hisoblanadi. Cherry Tiggo 5X'ning ishlab chiqarilishi Xitoy avtomobil bozorida 2017-yilning 2 yarmida sotuvga chiqarildi. U kichik kompakt Cherry Tiggo 3X va ixcham Cherry Tiggo 3 o'rtasida joylashgan. Tiggo 3X'ning marketing pozitsiyasiga o'xshab, Tiggo 5X sport versiyasi hisoblanadi. O'lchamlari: g'ildirak bazasi 2630 mm, uzunligi 4338 mm, kengligi 1830 mm, balandligi 1645 mm. Quvvat o'tkazgich, dvigatel 1.5L benzin, 1.5L benzinli turbo, 1.5L benzinli turbo, 2.0L benzin. Tiggo E elektr motori 127 ot kuchi, 6 pog'onali mexanik, 6 bosqichli DCT, 9 pog'onali CVT.